Tavlarga binon Isuzu so'raganlarga pul topar mashina, ya'ni Isuzu sotiladi 2012 Surxondaryo viloyati Termizdan. Barcha yangiliklar bilan Surxon media hamda Surxon TV kanali. Bugungi videoda hamiz ko'rib turibsizlar, pul topar, ya'ni Isuzu sotiladi. Mayda Isuzudan sotamiz deb aytganmiz. Surxondaryo viloyati Termizdan kelgan Isuzu 2012-yil Isuzu sotiladi. Xo'p, holati zo'r, yukka tayyor azomchilarimiz, Isuzu olaman degan olmachilarimiz juda ko'p. Oladiganlar bo'lsa, ekrandagi raqamga bog'lanasizlar. 2012 Isuzu, balon diskalari yangi, metan 4 ta qo'yilgan. Nechtali akkumulyatorlar? 90 talimi, 100 talimi? 100 talidan 4 ta metani bor. Xo'p, salon ichini ko'rsataman sizlarga. Mana salon ichlari. Abishni holatga probeg esa 850 ming yurgan. Xo'p, mana shunday Isuzu azomchilarimiz. Agar motor, korobka, zadmoslar hammasi zo'r. Xo'p, kuzov uzunligi nech metr aka? Kuzov uzunligi 5.20. 5.20 aka, usta tentlik ochilar ekan, oldi forchkalari bor. Orqaga 40 qo'shilgan. Ustiga banaligi 40 sm, orqasi uzunligi ham 40 sm qo'shilgan. Xo'p, mana aka, orqa balonlari azonchilarimiz 5.40 deysan uzunligini? 5.20 ekan. Nechi kubalik aka bu? 26 kubali 5.40 ekan kuzov uzunligi. Shu Isuzu sotiladi, yashkalari qilib qo'yibdi, kulchlari solib qo'yasiz. Xo'p, Isuzu boyovoy azonchilarimiz, Isuzu so'raganlarimiz uchun zapaskalari ham bor. Xo'p, kuzov ichini ham ko'rsataman sizlarga, afishka qilingan. Xo'p, mana aka, kuzov ichlari. Xullas, mana shunday Isuzu ikki yonga ochiladi. Xo'p, aka, buni endi necha pul deyapsiz bu Isuzuni? 27 ming deyapsiz. Isuzuni aka 27 ming dollar baho qo'yapti. Savdo bo'ldimi yo'q aka? 280 dollar. Xo'p, 280 million atrofida savdo bo'pti ekan. 27 ming dollar aka baho qo'yapti Isuzuni. Hamma joyi zo'r. Xullas, mashin bir kalit olib shunday yukka chiqib ketasizlar. Xo'p, aka, necha tonna yuk oladi endi dalniga? O'rtatgani hozircha 8 tonna ekan. Mana oldi balonlari ham, orqa balonlari ham yangi. Xullas, aka, 27 ming dollar baho qo'yapti. Albatta kami bor, kelishtirib beradi. Isuzu olaman deganlar bo'lsa, ekrandagi nomerga bog'lanasizlar. Surxondaryo viloyati Termizdan Isuzu 280 millionlar savdo bo'lyapti, bergani yo'q. 27 ming dollar aka baho qo'yapti. Aka, variantlar bormi yo'qmi mashinada? Faqat naqdga Gentra Cold ber, ustiga pul bersak bo'lami degan savol bo'lishi mumkin. Naqdga bo'lsa sotamiz. Nomerda ayting aka. 27. 90 nechilik? 91lik. 91lik. 582. 582. 55.02. 55.02 shu nomerga bog'lanasizlar. Isuzu kerak bo'lsa azomchilarimiz naqd sotamiz deb kelishtirib beradi aka.